Assalomu alaykum, omadli bozor 5 obunachilarga. Mana sizlarga bitta sigir topdim, akalar. O'zi hamma joy joyida ekan. Yeyishdan ayb topolmaysizlar, xudo xohlasa. So'chkalari ham qo'lga kiradigan, mashalloh. Akalar, yuvoshligidan ayb topolmaysizlar. Hamma yo'q. Bitta joyda turgan ekan. Jicha-jicha tuyoqlari o'sib qo'ygan ekan. Buni ham olib beramiz, xudo xohlasa. Bolasi ham qo'nadi. Oldiga kirib qoldi. Picha o't tiqib qolgan akalar. Yuvoshligi, bolasi ham yuvosh ekan, jonivor enasiga tortgan. Mana, akalar. Bunday buni obunachilar ma'lumotini o'rtog'im beradi, oshna. O'zim oshna. Assalomu alaykum. Sevimsiz aka. Yeb ichishiga gap yo'q. Ayb topolmaysizlar. Suti 8 litr, 6 litrga olaverasizlar. 6 litr. Ha, boqishlaringga bog'liq. Narxi bo'lsa, narxiga kelsa 25 million xayrini qilib beramiz. Ha, bo'pti, endi sizlarga omadlaringga 24 million. Muborak. Ana, obunachilar, men o'zim 24 million deb tursam, o'zlari chopib yubordilar 24 million. Mana, obunachilar, jonivorni qaranglar, ivorni mashalloh deb qo'yasizlar, akalar. Kommentariy ham mashalloh deb kommentariy yozmasalar, endi bu molga xafa bo'ladi. Mana, akalar, kallalari hamma joyi kelishgan. Shoxlarni qaranglar, shoxlarni. Shoxlari ham o'ziga yarasha turgan. Akalar, mana zagonga qo'yib yuborsalaring, maza qilib yuradi, o'zlarini suv ichadi. Yemlaridan ham, yemlarini ham mana mashq olib beringlar. Silos, somon, chang. Akalar, mashq olib bersalaring tugaydi. Bizda mayin somon yo'q edi. O'zlari endi katta somon, mayin somonni olib kelib, apparatda chiqarib oladi. Apparatini olib olgan bo'lsalaring ham mana zo'r bo'ladi, akalar. Suti o'zlaring boqishlaringga bog'liq. 8 litr 10 taga chiqarish ham o'zlaringni bolalar bog'liq. Akalar, like bosib obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Qolgan ma'lumotini akam nomerini qo'yib qo'yaman. Bemalol aloqaga chiqib, so'rab, surishtirib olaverasizlar, akalar. Like bosib ishdan chiqmasin. Пока.